Haliyam kech emas, iloji bo'lsa mana shu apparaturalaringizni almashtirib, bizani Beruniyimizga yaxshi yaxshi san'atkorlar keladi, kuchli kuchli xalq artistlari keladi. O'shalar kelganda biza sharmanda bo'lib qolmaylik. To'yxonalaringizga gap yo'q, chiroyli katta to'yxonalaringizga umuman men til ojiz. Zo'r расход bo'lgan, shuncha endi xalq bilan ishonib shu yerda katta to'ylarni beryapti. Sizlar arzimagan звук, звучание haqida gapirdim. Bilmayman, sizlar har turli gap tarqatib tashlabsizlar, ko'ra olmay turibdi deb. Men sizlarning nuvlarini ko'ra olmayman, savol. Sizlarning o'zi mendan ko'chirib qo'yibsizlar to'yxona ulgusini. Men sizlarni ko'rolmay jillimanman. Ko'rolmasam shu kungacha gap qilmasmidim. Men to'yim bo'lib qoldi, Ostapam kelgani uchun apparatura sistemasini kirgizib yuboraylik, bir chiroyli solib yuboraylik dedim. To'g'rimi gapim? Sizlar noto'g'ri tushunyapsizlar. Menga bir tiyinga qizig'i yo'q. Qanday qilib to'yxona qurasizlar? Lekin baribir sizlar to'yxonani unday qilib qurilmasligini dim yaxshi bilasizlar. U dasturi bor quratag'in. O'zini ishi bor uni.